Mana yangi chiqdi, Apollon sorti. Apollon. Bu qishga yaxshi deyildi. Diagomus bilan to'g'ri fanlashtirganman. Endi bu qarab turing olinishini mana. Bunday qilasizda, ikki marta bunday silkisiz, bo'ldi. Endi bu tomirda qarang mana. Bu pomidor mana shu guldan keyin 90 kunda pishadi. 90-100 kunda pishadi. Shu pishganicha 9 yil tinimsiz meva beradi. O, qarang. 9 yil. Bundan atashagamız bana Sprut F1'di sarığı. Ha, bu yam darak mı? Asosan Fulya F1 taşadık. Bunu yam hosil doğruluğu başkası zor uzun gördüm. Meyveler yam çıraylık. Tayyor aralaşmamız fazla etip ötü bir yagumuz var. Çırındı değil mi orad bana? Bu yam katmaydı. Ortasını köyle yap durup bu adırın taşları aldı bana. Her doyum gidik. Bu doğrumuz mu John? Utkan elisini olumda yaxşı öttü. Bana tamır da yavrasımı bu. Tamır da uzun bir cillat yavrasımı çıkayıp koygen. Birinci uzak yurt. Musafırda yürgen muhlislerimiz var. İnfolaşıp duramız, telegramda yazışıp duramız. Musafırda yürgenlerge sabır tokat. Xudo xolasa juda ko'pchilik kelib dehqonchilik qilaman deyapti. Besaloma vatanga kelsin, telefonlasanglar ularga o'rgataman. Undan tashqari mana Qozog'iston, Tojikiston, qo'shni davlatlar, Qirg'iziston, qo'shni davlatlarda juda ko'p yaqinda urug'ga kelishadi. Ularga ham omad tilayman. Endi o'zimiz O'zbekiston bo'yicha ashincha. Ular bilan mana bu yil yaxshi ishladik. Bu yildan keyinga ham xudo xolasa yaxshi urug'lardan, yaxshi navlardan yetkazib berish harakatini qilaman. Sağ omon bo'linglar, umidjon sizga ham rahmat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar, mirishkorlar. Ko'p obunachilarimiz uzum sohasiga qiziqadi, ko'plari teplitsa sohasiga qiziqadi. Imkon qadar ikkala yo'nalishda ham olib borishga harakat qilamiz. Bugun xudo xolasa mana Baxtiyor akamizni, o'sha Jo'rayev Baxtiyor akamizni kichkinagina issiqxonasidamiz. Bu joyda pomidor, bodring ko'chatlari yetishtirilmoqda. Hozir mana shu video davomida mana shu ko'chatlarimiz haqida to'liqroq ma'lumot olishga harakat qilamiz. Albatta videolarimizdan yiroqlashmanglar, like tugmalarini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman. Ana aziz obunachilar, ko'rib turganimizdek, bu joy o'zi aslida kattagina ko'chatxona, mana bunday o'rtasidan to'silib hozirgi kunda kichikroq holatida mana bunday pechkalarda, o'tin pechkalarda yoqib ko'chatlarimiz parvarish qilinmoqda. Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Va alaykum assalom Umidjon. Xormangani charchamayapsizmi? Rahmat, Allohga shukr. Dehqonchiligingiz barakasini bersin. Obunachilarimiz sizni sog'inib qolishdi. Ha, bilaman, o'zi ko'p telefon qilishib so'rashyapti, bosh qo'yapti. Endi biz ham bu tiplisa ishlari boshqalar, keyin mana ko'chatxonani yangiladik. Aha. Bizi eskiden tanigan obunachilarimiz yaxshi bilishadi. Egilib, bir burchaklarda qisilib, syomka qilardik. Sizga ham qiyin bo'lardi. Haligi men nima deydi, o'tirib olsam ba'dan bir olishingiz. Mana endi sharoitga qarab yaxshi, kenggina, kattagina qildik. Bo'ylar bemalol tikatirib yuradigan holatda. Kengligi ham uzunligi 13 metr, yana 4 metr, bo'yi 2 ga 1.60. Har tomonlama yaxshi. Yorug'lik mana darajasi yaxshi qildik. Endi obunachilarimiz, mana kanalimiz a'zolari juda ko'pchilik so'raydi, ko'ndimi qoldiz u bo'ldi. Endi kuzgi bodringlarimizni tugatdikmi jon? Tiplisaga endi dam beramiz, yeriga ishlov beramiz. Endi qishki sezonda mana ko'chatlar qilishga o'tdik. Boshladik mana. Bugun jittagina bir 5-600 ta zakazimiz bor edi bodring ko'chatlari, mana stakanlarga olyapmizmi jon? Sekin olyapmiz bugun. Kecha bugun qilib shu stakanlarga olyapmiz. Endi Baxtiyor aka, hozir mana tiplashamiz, ya'ni ko'chatxonamizni gapirib o'tdik. Aslida mana shu ko'chatxonamiz haqida ham ozgina to'liqroq ma'lumot bersak. Chunki sizga o'xshab mana shu ko'chat yetishtiraman deydigan insonlar uchun bir darslik hisobida biron narsani bir chamalash maqsadida bo'ladi. Bo'laveradi bemalol. Uzunligini mana necha dedingiz buni? Uzunligi 13 metr bo'ldi. 13 metr, eniga? Eniga 4 metr. 4 metrlik joyimizga qancha rasxod qildingiz? И mana bunaqangi mana beton stoykalar bo'lgan, bu hali uzumlarimiz uchun, uzum bog'lar uchun qilingan beton stoykadan. Endi Umidjon, bu o'sha narx qo'shganda 16 mingdan olib keldik. Aha. Tepadagi temirlarimiz o'sha konteyner temirlari, hozir ko'rsatib o'tamiz buni ham o'sha nimasida. Sim totdik, xuddi nima uchun plyonkalar ham shamolda shopillamasligi uchun. Asosan qurilishiga 2 milliondan ortiqroq sarf qildim. Salafaniyu yopilishiga.
Mehnat endi o'zingizdan. Mehnat o'zimdan. Svarkasi yo'q, ko'plab ko'mishi hamma uni o'zim qildim. Endi meni qiynagan muammo mana shu taxtalarimiz. Chunki yerdan shu darajada ko'taramiz, hozir taxtalar naq oshib ketdi. Endi shu taxtalarda ham bir ukaxonimiz bor, Abdukarim degan cho'liplar o'zimiz oltarda sotishadi. Juda ko'p yordam bergan. Endi gapirib o'tmasam bo'lmaydi. Baxtiyor aka mayli deb bergan, yordam bergan, mana olib kelib qo'yganmiz, u orqa tomonda ham turibdi. Endi zicha picha yetmay qolishi mumkin. Asosan 2 million shu nimasiga ketgan bo'lsa, 4 million taxtasiga ketib qolishi mumkin. Ha, polka qilgan. Endi bu hammani o'zidan kelib chiqqan holda, kimdir shipir terib qo'ysa ham bo'ladi, kimdir bir qandaydir temir-pemir bir narsalardan qilsa ham bo'laveradi. Endi biz bu taxtani ishlatganimiz sababli jicha temirdan ko'ra issiqroq bo'ladi. Biz ko'chatlar asosan qishda bo'lgani uchun. Mana shu so'risini ham yerdan necha metr ko'tarishimiz kerak? Shu razmeri bo'ladimi? Buni ham standart yo hamma o'ziga moslab oladi. O'ziga moslab olaveradi. Endi qancha balat bo'lsa, issiqli yaxshi bo'ladi. Lekin balat bo'lgan sari ishlov berishingiz qiyin bo'ladi. Hali suv quyishda boshqadan ancha qiynalasiz. Men o'rtacha 70-80 olaman. Bo'yim ham nocha bilasiz. Bemalol qo'llarim yetadi. Tayda ham masalan mana ko'rib turibsiz, mana qanday narsalarni qo'yib qo'yib, boshqa qilib foydalansa bo'laveradi. Shuni hisobiga 70-80 olaman men Umidjon. Demak, 2 million, 2.5 millionga xarajat bo'lyapti. Bo'lyapti. Endi bu Umidjon bizda-da, masalan, ko'p joyda mo konteyner temirlari, betonlari yo'q. Endi misol bular yo'q bo'lgan taqdirda ham shu 3 millionda yonverida bitirish bo'lsa bo'ladi. Harakat qilsa bo'ladi. Endi bu isitish tizimini ham bir yo'l aytib o'taylik. Hozir bu kichkinagina joyimiz. Stoykalarimiz oralig'i necha ko'milgan? 1.80 dan ko'milgan. 1.80 bo'lsa, hozir pasti 4 metrga yaqin joyimizni alohida qilyapsiz. Kichkinagina ko'chatxona qilib. Isitish tizimimiz pechka, o'tin pechka. Propan balon ulangan. Azobunachilar, oq magaz emas, shuninga ham e'tibor beringlar. Propan balon bu. Propan balon hamda o'tin bilan isitilyapti. Isitilyapti. Endi hozir kunlar issiqligi uchun asosan kechasi ham undan keyin yoqib qo'yilyapti. Osondacha sovuq bo'ladi. Shu bilan ortiqcha hozir rasxat yo'q. Endi havolamiz minusga o'tganda mana tashqarida jamg'arib qo'yganmiz o'tinimiz, ko'mirimiz, hamma yodg'iganmiz, ikki qator, uch qatordan termizlar. Endi nima deydi, bu ko'pchilikning narsasi esalomon yetkazib berishimiz kerak. Egasiga endi ekkansan keyin, harakat qilgansan keyin qilasiz. Hamma narsani sekin asta qilamiz. Tushunarli. Endi mana teplitsalarimiz, ya'ni ko'chatxonamiz haqida ma'lumot oldik. Endi ko'chatlarimiz. Bu joydan endi o'sha obunachilarimiz tomonidan qilingan zakazlar, ko'chatlari. Shunaqa bir ukamiz Marg'ilondan, bittasi Qo'qondan, mana shu noyabrda 25-lariga yerim tayyor bo'ladi dedi. Oldin so'rab oldim, issiqlik tizimi qanaqa bo'ladi? Shu 23 esimmi desam, bemalol deydi. Bo'pti dedim. O'shanga hozir ko'chatlarni qilib beryapti. Mana o'sha nimalarimiz bilishadi obunachilarimiz. Tak, o'tgan yilgi rekord navimiz mana eng oldin navlarimizdan. Keyin mana yangi chiqdi, Apollon sorti. Apollon bu qishga yaxshi deyildi. Shuning uchun ko'proq hozir shundan qilyapmiz. O'sha ikkita navimiz hozircha ularni mana chiroyli qilib ko'chatlarni chiqaryapmiz. Endi shu buyurtma bergan obunachilarimiz bu urug'larni o'zlari olib berishyaptimi yoki siz tavsiya qilib tayyorlab beryapsizmi? Yo'q, endi mendan so'rashadi. Qanaqa eksak bo'ladi? Fantina, palon, piston deyishadi. O'zim tavsiya beraman. Misol uzoq joyda bo'lsa, kartamga pulni tashlash beryapti. Urug' masalan, mana bu 300 ta olganimizniki 55 ming, 155 ming bo'lar ekansin, kartamga tashlab berdi. Borib urug'ni o'zim tanlab olib kelib, chunki nima deydi? Bu ko'chatni men qilib berib, bular olib ketgandan keyin pulini olib qutulmayman-da, bular topishib sotkinchor men bilan aloqada bo'lishadi. O'shaning uchun o'zim ko'zim bilan ishonarli, shuni ochib, tachgani, ichida urug'ini ko'zim bilan ko'rib tashasam, keyin men qo'rqmayman. Mana Umidjon bel shu rekord navidan juda ko'p chiqardik. O'zbekiston bo'yicha Tojikiston, Qirg'iziston, Qozoq qachon ketdi urug'larimiz. Bitta menga emas. Masalan, Umidjon yoki Umid akam orqali mana sizni tanidik, boshqa qildik deyishdi. Shu rekord navini ekkan 99% odam baraka topdi Umidjon. Zo'r bo'ldi. Rahmatlar etdi.
yana urug'ga kelishyapti. Endi xalqimiz ham ha deb bir bema'ni urug'lar ekib, bu dehqonchilik bilan 1 yil ketadi. 1 yilga Tbilisidan umri, o'zining umri ketadi, yaxshi bo'lmasa. Boshida sal o'zim ham nima qildim? Yo, rekordimiz 100% o'zini oqladi. Bergan odamlarimiz rahmat deydi, duolarni qilishdi. O'zimiz ham xursand bo'ldik to'g'rimi? Chunki mana siz orqali biz shu ko'rsatdi, Tbilisimizda bo'ldi, yangi urug' dedik, bir ikkita syomka qildik, odamlar qiziqdi, ekishdi, hammasi baraka topishdi. Xudoga ming marta shukr. Endi o'shaning uchun biz izlanishda davom etyapmiz. Mana yaqinda hamkorlarimiz bilan gaplashdik. Hozir qadoqlash ishlari bo'lyapti. Yana ham yangi zo'r-zo'r urug'lar kelgan 3-4 xil. Nasib qilsa hali ekamiz, uni ham xalqimizga ko'rsatamiz. Sinov tariqasida ko'rsatamiz. Sinov tariqasida. Ular aytayapti, sinamaysan, shunday ko'ring, aka monaqa deyapti, yo men dedim buni xalqqa ko'rsatishim kerak. Yo'qsa keyin yetkazib beraveramiz deb. Xudo xolasa, o'sha o'zimiz ekkan navlarning ichida 3 xil, 4 xil chiqqan. Yana bir 2 xil yangisi bor. Hammasini Xudo xolasa ekib ko'rsatamiz. Mana sekin hali endi boshlanyapti. Asosiy nimalar tugadi. Bu yangilar endi boshlanyapti. Yaxshi, endi Baxtiyor aka, mana hozir sizni bilaman, o'tgan yili Biagomus, ya'ni Kaliforniya qizil chuval changini biznesini boshladingiz. Endi bu sizga biznes emas bu. Bu sizga dehqonchilikka, mana bunaqangi ko'chatlarimizni yetishtirishga. Albatta. Mana shu dehqonlarimiz, obunachilarimiz juda ko'p so'raydi. Buni foydasi bormi? Buni qandaqangi biror joyda bir dehqon maqtaganini ko'rmadim degan savollar bo'lyapti-da. Mana siz hozir guvoh bo'lib turibsiz, mana faqat Biagomusni o'ziga stakanlarimizga solib ko'chat ekyapsiz. Endi Umidjon, o'z aytgandek biz ham o'sha chuvalchini olib kelganmiz, bir chimyonlar aka holimiz bergan, o'zi o'tgan yil ham olib kelib qildik. Biagomusni foydasini emas, Biagomus nimaligini juda ko'pchilik hali bilmasa ekan. Endi Umidjon, birinchi foydasini mana shu yerda o'zida isbotlab beraman. Qarab turing, masalan, chirindiga, turpoqqa 50-50 qilib urug'lar ekamiz. O'zi bizlar ekib kelganmiz oldin, Biagomus yo'q edi. Ko'chat ekkanimizdan keyin tomirni ko'chirishda tomirlarimiz qisilib, yulinib, qisqarib qolardi. Mana hozir mana shu Biagomus bilan to'rif. To'rif, aha. Biagomus bilan to'rif aralashtirganman. Endi bu qarab turing olinishini, mana. Bunday qilasiz-da, ikki marta bunday silkisiz, bo'ldi. Endi bu tomirni qarang mana. Misol 50 ta emas, 7 ta, 100 ta bo'lishi mumkin tomir. Tomirni kuchaytirib beradi. Keyin bu masalan hech qachon qatmaydi bu narsa. Endi bu hozir yaxshida chiqarib olish uchun asosan to'rif bilan Biagomusdan foydalanyapmiz. Stakanimizda 60% Biagomus, 40% chirindi bu ham. Turpoq hisobda yo'q uni jon. Belgi nimamizda. Endi hozir nima deydi? Reportaj davomida ko'rsatamiz, mana 2 kun oldin ekilgan bodringlarimizni o'zgarishini mana ko'rsatadi. Sababi bunda yetarli o'g'it. Masalan, asosan chuvalchangda men yaxshi bilaman, yoshligimdan bilaman bu narsada fosfor juda ko'p bo'ladi. Hozirgi paytda bu yosh ko'chatlar uchun fosfor juda kerakli narsa. Qolaversa azot, kaliy, Mendeleyevni jadvalidagi bor element ham bor buni ichida. Demak, kuchlik narsa. Biagomusda misol hech qachon yonmoq foydasi yo'q u bu demayman. Oddiy misol o'sha go'ngda tashaganimizdan keyin unga pochoq tashlaymiz, kardon tashlaymiz, qolaversa umidjon eng asosiysi. Yoz kunlari kunda ikki mahaldan suv sepdik. Bu degani bu yuvilib, toza bo'lib ichida sho'r, balobatdan qolmadi. Mana umidjon mana shu daraxt pomidorlarimiz o'tgan safar ham gapirganmiz. Masalan mana polni Biagomusda hozir. Hech qanaqa qatish, boshqa degan narsalar yo'q. Qatqalon bo'lib qolgani yo'q. Umuman bo'lmaydi. Keyin nam saqlash kuchli. Masalan, shularni shu paqichalarga yaqinda ko'chirdim, bir oy suvsiz turdi. Mana hozir suvni ichib olib, ranglari ham yashil bo'lib, gullabdi. Mana o'zi shoqlashdi ham boshladi. Mana gullashdi ham boshladi. Bu o'sha mana oldin nima qilganimizda Sprut F1 daraxt pomidorimiz. Bu haqida ham jiddiy ma'lumot. Oldingi nimalarimizni ko'rmaganlar bo'lsa, bu pomidor mana shu guldan keyin 90 kunda pishadi. 90-100 kunda pishadi. Shu pishganicha 9 yil tinimsiz meva beradi. O, qarang. 9 yil.
Endi bu 9 yılda taşta 3 yılda bu ösadı. Malum bir kvadratta, mesela bir 20 30 mı 15 kvadratta egalleydi. Ben uzun gözüm bilan görmedim, lekin o'sha Samarqandli bir aka xonimiz var, Sherali aka, o'zi ekkan. 2-yil yıl soğuk qo'yib qo'ydi. Xullas soğuk qo'yizim, qishda yaxshi issiqlikda berib, tarbiyalasa qishining yozi mevasini yoradi. Shu 5-6 yilga borganda bir tupi 1.5 tonnagacha hosil beradigan joyi bor. Mana o'sha kompaniya chiqargan kompaniya yozib qo'ygan общий вес mana 1.5 tonna degan. Bu degani bu juda katta narsa. Endi buni o'zim ham bilar, bu bular zakazga bo'yapti, egalar bo'lib ketishadi. Bir ikki tupda ekamiz Umidjon. Bu haqida men internetda ma'lumot oldim. Shunday bahorgacha ekib qo'yib shu kuzgacha bir tarbiyasini qilib, o'ramasiz ham sovuq, misol sovuq olib ketgan taqdirda ham bir tupa 11 kilo meva berar ekan. Buni ekamiz. Xudo xolasa ekamiz. Xudo xolasa ekib buni bir ko'ramiz. Lekin yangi keldi, buni ham bir ko'raveraylik-chi qani. Bular endi nima? Yangi urug'larmi yana? Ha, bular bundan tashlaganmiz mana Sprut F1 ni sarig'i. Ha, bu ham daraxtmi? Buni daraxt deb yozmagan, lekin ekib qo'yardi, bir ko'raveraylik-chi. Nomi bir xil u, shunga aytganim. Nomi bir xil, mevalasi sariq, farq shunda ekan. Endi Umidjon, mana yangi navlar bu yil. Lazitta F1. Bundan yaqinda tashlaymiz. Asosan Fulya F1 tashladik. Buni ham hosildorligi boshqasi zo'r, o'zim ko'rdim. Mevalari ham chiroyli. O'sha o'zimiz bilgan Adriatga o'tgan yilga qaganmiz. Adriatkalardan tashladik. Ha, o'tgan yilga Adriatkalardan tashladik. Yana yangi navlarimiz bor. Sezonga jiddiy borligi uchun hali kelgan yo'q, ular xudo xolasa ulardan olib kelamiz. Mana o'sha pomidorlarimiz bir 15 kunda stakanga olinadi, tayyor bo'lib qoladi. Hozir bodringlar olyapmiz. Hozir mana stakanlarimizda biyagumiz, shuni bir pomidor umi bodring ko'chatlarimizni bir ekish jarayonini ham ozgina ma'lumot beraylik. Endi Umidjon, o'sha nima deydi? Tayyor aralashmamiz, hozir aytib o'tdik, biyagumiz va chirindida iborat mana. Bu ham qaytmaydi. O'rtasini ko'ylab turib, bodring tashlanadi mana. Har doimgidek. Keyin yana bir narsani aytib o'tay, shuni nima qilishdan oldin. Mana pervikur degan dorimiz. 10 litr suvga 15 gram qo'shilgan. 10 litr suvga 15 gram. Mana shu qo'shilgan suv. Buni foydasi, masalan, ko'pchilik bodringni ekkandan keyin stakanda bo'g'zidan chirib o'lyapti deydi-ku. Xuddi o'sha zamburug', tomir chirish kasalliklar oladi. Fungitsid. Xuddi shu tayyorlangan suv. O'tgan yili maksim quyganmidik? O'tgan yili maksim quyuvdik. Endi bu yil hozir pervikurni qo'yishimdan maqsad, hozir sovuq kunlarga kirib ketamiz. Hali boru bahorgacha. Sovuq kunlarda istalmay qolsa namlik ko'payib ketadi. O'shanda bu chiritmasdan boshqa ishlar turadi. Endi ekkanimizdan keyin mana bir nimani holatiga qarab turpoqda. Masalan, ko'pchilik nam olib qo'yadi, kim ko'pchilik quruq bo'ladi. O'sha holatiga qarab 15 gram, 20 gram gacha suv quyilaveradi. Mana tayyor. Shu holatda davom etaveradi. Davom etaveradi. Endi bu ko'chatlarni mana hozir ekyapmiz. Tepada 2 kun oldin ekkanlarimiz bor. Ashlar ko'rsataylik bo'lmasa. Bo'ldi mana. Hamnaqangi audio narsalar deb ham kiryapti buni, ha, musiqani eshitib. Musiqa bilan ish qilamiz-da, zerik qolmasdan. Mana Umidjon. Bu tomon bugun abetgacha kelgan. Ha, hozirga kelganlar. Hozirga kelgan. Mana bu ilgari kuni kelgan. 2 kun farqi. 2 kun farqi mana, aziz obunachilar. Endi mana 3-uchinchi qulog'ini chiqaryapti. O'zi boshlab qoldi 2 kunda. Bu to'xtamay ketadi. Sababi o'zimiz aytganda, diagomiz, diagomiz foydasi. Yetarli. Mana aziz obunachilar, yaqqol farq mana. Bir kunlik ko'chatlarimizni biogumizdagi farqi. Gradusimiz. Gradusimiz hozirgi paytda mana 24 bo'lyapti ekan. Tuproqni nimasi 22 ko'rsatyapti. Mana bu yerda gradusni bor tuproqniki. Hop, bu yerdan ko'rsatishga harakat qilamiz.
Mana ko'rindi degan umiddaman 20 mundaqasiga ekanda. Ha, teskari. Teskari qo'yilgan ekan. Yaxshi. Bu endi kechqurun yoqilyapti-da pechka. Asosan undan kelgan. Undan kelgan. Nimalarimiz mana termiz, 2 qavat plyonka. 2 qavat plyonkamiz. Tepa qismlarimiz sim tortilgan. Beton stoykalarimiz har bir usaysonga qo'yilgan. Pomidor. Xudo xolasa mana shu 10 kun ichida stakanlarga o'varamiz buni ham. Mana shu hozir. Bu qanadoni mana u. Bumi? Abi o'sha ekarotda. Ha. Bu dorimizmi jon? O'tgan yil sinovimdan yaxshi o'tdi. Mana tomirda ham rasmi bor. Tomirda o'zi jillat rasmini chiqarib qo'ygan. Ana shu 2 kun bo'ldi endi-da. Bir yana bir 5-6 kunda 3-chi qulog'ini chiqaradi. Ko'rinib qoladi, katta-katta bo'ladi. Shunda 10 litr suvga 25 grammdan qo'shib, to ko'chatni egasi olib ketguncha bir 4 marta sepib beraman, tomiriga quyib. Baquvat tomiri bilan, diagumusi bilan yerni chekiratda umuman to'xtamay ketaveradi. Bizda ko'chatni hal etdim-u egasiga berib qutuldim, pulini oldim. Bo'ldi degan narsa yo'q, ha. Shu sharoitini hozirdan qilib beramiz. Ertaga ekib, baraka topib, bir xursand bo'lsa, biz yaxshi. Nimaga? Siz bilan biz mana YouTube kanallarni ko'p ko'rganman, yolg'ondan iboratda juda ko'p nimalar. Sallav ham qo'yib qo'yadi. Xudoga shukr, siz bilan biznikini bu chiqarib turgan narsalarimizni xalq intizorlik bilan kutyapti, ko'p narsani o'rganyapti. Shunga xursandmiz. O'shaning uchun to'g'rima to'g'ri yaxshi ish qilib xursand qilsak, hammasi ham o'zimizga o'xshagan dehqon. Bu hozir mana videomizda agar mana shu ko'chatlarimizni buyurtma qilgan o'sha Marg'ilonlik, Qo'qonlik akalarimiz eshitib turgan bo'lsa, xudo xolasa mana shu ko'chatlarimizni o'sha obunachilarimizni Tbilisisidan ham chiqarishga harakat qilamiz. Albatta boramiz, xudo xolasa chiqaramiz. Sababi bu rosa ayni qish paytida bo'ladi-da, xudo xolasa buni ham ko'rsatamiz. Albatta boramiz. Baxtiyor aka, sizga ham kattakon rahmat aka. Ishlaringiz rivojini bersin. Mana ancha obunachilarimizga qo'ldan kelganicha imkon qadar o'sha yolg'on aralashtirmasdan berib turgan ma'lumotlaringiz o'z egalarini topyapti, o'ziga yarasha muxlislaringiz bor sizga ham. O'shanaqa. Endi shu paytdan foydalanib muxlislarga salom yo'llab qo'yaman endi. Haliga ko'rsatuvlarda bir salomim bor dedi. Radioga o'xshab. Birinchi uzoq yurt musofirda yurgan muxlislarimiz bor. Telefonlashib turamiz, Telegramda yozib turamiz. Musofirda yurganlarga sabr toqat. Xudo xolasa juda ko'pchilik kelib dehqonchilik qilaman deyapti. Esalomon vatanga kelsin, telefonlashaylik, ularga o'rgataman. Undan tashqari mana Qozog'iston, Tojikiston, qo'shni davlatlar, Qirg'iziston, qo'shni davlatlarda juda ko'p. Yaqinda urug'ga kelishadi. Ularga ham omad tilayman. Endi o'zimiz O'zbekiston bo'yicha ashincha. Ular bilan mana bu yil yaxshi ishladik. Bu yildan keyinga ham Xudo xolasa yaxshi urug'lardan, yaxshi navlardan yetkazib berish harakatini qilaman. Sog' omon bo'linglar, umidjon sizga ham rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bu yil bahorda bir ekskursiya qilamiz degan niyat bor edi. Endi nasib ekan bora olmadik. Xudo xolasa. Xudo xolasa endi yana rejalashtiramiz. Rejalashtirib O'zbekiston bo'yicha mana shu obunachilarimiz bilan bir uchrashgani boramiz. Boramiz, Xudo xolasa. Tushyapti bizni. Salomat bo'ling aka, ishlaringiz rivojini bersin. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aziz obunachilar, mana ko'rib turganimizdek kichkinagina ko'chatxonamizdan berilgan ma'lumotlar sizlarga ma'qul keldi degan umiddamiz. Albatta videolarimizdan yiroqlashmanglar, o'sha like tugmalarini bosib, ijtimoiy tarmoqlarda videolarimizni yanada ko'proq tarqatinglar, shu kanalimizda obunachilarimiz ko'paysin, haqiqiy dehqon mirishkorlar ko'payib, o'z daromadini oshirishga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.